të përria në maglobet jumagulov va rajabovlar mag'lub bo'lishdi fcning yengil vazn toifasi vakili ilya topuriya amerikalik jo m ustidan yirik g'alabaga erishdi jeksonvillda bo'lib o'tgan ufc jangi gruziyalik jangchining g'alabasi bilan yakunlandi jangning ko'p qismida topria tashabbusni o'z qo'liga oldi va raqib ustidan tik turgan holatda ustunlik qildi ikkinchi raundda unga jiddiy zarba berishga muvaffaq bo'ldi va to'rtinchi besh daqiqalikda u amerikalikni to'liq mag'lub etib uni ikki marta yiqitdi va deyarli jang tugashiga oz qoldi biroq beshinchi raundda yuzi gematomalar bilan qoplangan va qonga to'lgan emmen raqibiga bosim o'tkaza boshladi va unga og'ir zarbalar berdi buning natijasida topuria g'alabani xavf ostiga qo'ymaslikka qaror qildi va yerda oxirgi sirenalargacha raqibini nazorat qildi jangdan keyingi intervyusida ucda ketma ket oltinchi g'alabasini qo'lga kiritgan topria o'zining navbatdagi raqibini sakkizinchi iyul kuni aleksandr valknovskiy va yayi rodriges o'rtasidagi jang g'olibiga qarshi chiqishini ma'lum qildi o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad ссылкasi video ostidagi komentariyada bo'ladi agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil mma promokodini tersangiz birinchi to'larggan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd ikki million olti yuz ming so'm bonus pulini taqdim etishadi hammaga omad biz esa davom etamiz tadbirning asosiy bahsida yengil vazn toifasi vakillari braziliyalik amanda ribes va amerikalik meyzi barber o'rtasida yorqin murosasiz jang bo'lib o'tdi unda ikkinchi raundning uchinchi daqiqasida texnik nokaut qayd etildi boshqa natijalar qatorida qozog'istonlik jalgaz jimogulovning navbatdagi mag'lubiyatini qayd etamiz u uch raund davomida tashkilotning jangchisi joshua vanga qaror bilan mag'lub bo'ldi shuningdek tojikiston vakili loik rajabov muvaffaqiyatsiz jangda mag'lub bo'ldi raqib uni imkonsiz qoldirdi va achinarli mag'lubiyat qayd etildi mag'lubiyat keyingi g'alabalarga katta imkoniyat inshaalloh loik yaxshi jangchi va kuchliroq bo'lib qaytishini tilab qolamiz fc vakillari tashkilotning rasmiy ijtimoiy tarmoqlarida nomzodlar nomini e'lon qilishdi messi barber David onama ilya topria va josh emetning har biri yaxshi ishtiroki uchun har biri 50 ming dollardan bonus olishdi endi esa bizda oxirgi yangilik ya'ni islom mahachev haqida alveraning banel baneda qozongan g'alabasi nafaqat uni hayotga qaytardi balki uning yorug'lik bo'linmasini chuqur inqirozga olib kelib qo'ydi endi promotion rahbariyati islom mahachevga munosib raqib topa olmayapti chunki u har qanday potensial raqibdan ustun bu ufc uchun odatiy holat emas ammo hozir yengil vaznda islomga munosib qarshilik ko'rsata oladigan jangchi nomini aytish biroz mushkul hamma daryushdan umid qilayotgan edi ammo u imkoniyatni boy berdi maxachevning o'zidan so'ralganda u hozir o'zi uchun yaxshiroq raqib sifatida Dustin porieni e'tirof etdi albatta islom amerikalik sportchining katta nomiga ishora qildi boisi Dustin haqiqatan ham yo'sidagi eng mashhur jangchilardan biri xo'sh porie unga yetarlicha qarshilik ko'rsata oladimi bu borada katta shubhalar bor jastin u qadar jang qila olmaydi dog'istonlik sportchi katta ehtimol bilan uni parterda sindirib tashlaydi Justin geji esa Islam uchun oddiy jangchi habib hamda Oliveira uni osonlik bilan taslim etgan. Chanlar va ham bir xil kamchiliklar bor arman sarikyan esa hali tayyor emas ha Oliveira asosiy nomzod bo'lib turibdi lekin Islam hozirgi holatda undan anchagina ustun islom mahachiyev ufcdagi ki keyingi raqibi haqida gapirdi banel daryush yutqazib qo'ygach barcha saralashib ketdi aniq bir nima deya olmayman dedi islom mahacheyev islom mahacheev va charls alivero o'rtasidagi revancj jangi haqida shaxsiy fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'ying sizlar bilan tezkor yangiliklar bilan tahlil mm kanali edi keyingi roliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr